Aholi salomatligini mustahkamlash va xavfsizligini oshirish, ekologik osoyishtalikni ta'minlash mamlakatimizda ekologik xavfsizlikni ta'minlashga muhim siyosiy masala sifatida qaralmoqda. Atrof-muhitni va aholi salomatligini muhofaza qilish maqsadida bugungi kunda izchil ishlar olib borilmoqda. Viloyatda mavjud 200 mingdan ortiq avtotransport vositalarining harakatlanish davrida yiliga 73 ming tonna, bir oyda 6083 tonna, bir kunda 202 tonna zararli gazlar atmosfera havosiga chiqariladi. Bu esa inson salomatligiga albatta ta'sir qilishini barchamiz birdek yaxshi bilamiz. Aynan mana shu ma'lumotlarni inobatga olgan holatda bugungi kunda fuqarolarimizdan atrof-muhit toza ozodaligini saqlashda kuchli e'tibor talab etilmoqda. Xususan, duch kelgan joyda keraksiz axlatlarni tashlamaslik, sanitariya qoidalariga rioya qilish, ayniqsa avtomashina boshqaruvidagi insonlardan rul boshqaruvida turib to'g'ri kelgan yo'l yoqasiga ichimlikning bo'sh idishlarini tashlab yuborish kabi holatlarga chek qo'yish masallariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Haydovchi va yo'lovchilar tomonidan transport vositasida harakatlanib kelayotib transport vositasi oynasidan turli axlatlarni yo'l chetiga tashlashlik kabi holatlarni bartaraf etish maqsadida Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan profilaktik ishlar olib borildi. Ushbu tadbirlarning tashkil etilishidan asosiy maqsad esa atrof-muhitning toza ozodaligiga e'tibor qaratgan holatda tabiatimiz muvozanatini saqlab qolish.